Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve men ittebahum bi ihsanin ila yevmiddin ve ba'd. Demek ötken dersimizde Tabuk gazvatını başa geldik. Bu baytımız 87. bayt. Şunu devam ettiriyoruz. Tabuk gazvatı. Tabuk gazvatını indi başa geldik. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hutbaki kendiler. Özlerini sahabalarına. Ve onda aldığında kıssalarını keltirdik. Ebu Zer radıyallahu anh'ın yetip gelişliği. Qancha jish chiqqanligi hammasini aytib o'tdik. Endi mana shu Tabuk g'azotidagi bo'ladigan voqealarni davom ettiramiz. Hozirgi endi bugun birinchi zikr qiladigan qissamiz Nabi sallallohu alayhi vasallam Tabukka ketishlikda Vadil Qura degan joyda bir ayolni xurmozoriga uchraydilar. Bir ayol Vadil Qura shu Tabukka ketishda yo'lda Shomning eski shaharlaridan hisoblanadi Vadil Qura. Ana shu yerda bir ayol bo'ladi, u ayolni xurmozori bo'ladi. Nabi sallallohu alayhi vasallam ketishlikdan oldin chamalab ketadilar. Chunki ana shunaqa bo'ladi. Zakot yig'uvchi kishida chamalovchi kishi bo'ladi. Paloncha deydida, shundan mancha chiqarasizlar deb aytadigan odam bo'ladi. U biladigan odam bo'lish kerak. Misol, ustachilikda ishlaydigan odam g'ishlar bilan ishlasa farqiga borib qoladi-ku, to'g'rimi? Bunday qarab turib, bu 7, bu 8 lik deb ayta oladi. U dush kabi zakot yig'uvchilar, misol, ikkinchi zorga keladida, bunday qarab turib faloncha ton chiqadi deb aytadi ularda o'lchov avsuq bo'lgan. Avsuqimiz 60 so bo'ladi. Bir soyimiz qancha bo'ladi, kim aytadi? 4 hovuch bo'ladi. Bir soyimiz 4 hovuch bo'ladi. Demak, bir avsuq 60 so bo'ladi. Taqriban 130 kilogacha bo'ladi bir avsuqimiz. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallamga qaradilar-da, bu 10 avsuq chiqadi dedilar. Ya'ni taqriban qancha? 1 tonna 300 kilo atrofida chiqadi deb aytdilar. Va Nabi sollallohu alayhi vasallam qaytib kelishlikda endi xurmo sal nima bo'ladi-ku quriydi-ku. Shunda o'lchanadi-da endi. O'lchanganda haqiqatda keyin ayolga borib turib Nabi sollallohu alayhi vasallam qancha chiqdi dedilar, siz aytgandek chiqdi. Deb aytdi. Nabi sollallohu alayhi vasallam taqriban bo'ladi. To'g'ri chiqqan mana. Va Nabi sollallohu alayhi vasallam ana shu yo'llarda namozlarni jamlab ketadilar. Muaz ibn Jabaldan rivoyat qilinadi. Imom Muslim sahihlarida keladi. Nabi sollallohu alayhi vasallam bilan birga Tabuk g'azotida qatnashdim. U kishi peshim bilan asrni Shom bilan Xuftonni jamlab yurardilar. Ya'ni safarda bo'lganliklari uchun. Va bundan tashqari, ana shu safarda roza tutgan sahobalar bor edi Tabuk g'azotida. Va bir jamoat xabar berdiki, "Ya Rasululloh, birodarlar qiynalib ketdi." Va Nabi sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Laysal birru an tasumu fi safar." Safarda roza tutishingiz yaxshilikdan emas deb aytdilar. Bundagi illat nima? Sabab nima bu gapni aytishlikka? Qiyinchilik. Shuning uchun bitta odam qattiq qiynalib ketsa, rozasini ochish kerak. U farzmi naflmi ochishlik kerak. Ya'ni ibodatni nima bilan qilish kerak? Rohat bilan qilish kerak. Bu ro'zani nima uchun tutamiz? Taqvo hosil bo'lish uchun. Ro'za tutib bir-birimizga azor bersak, bu ro'zan foydasi kam bo'lyapti degani bu. Ovoz ochilgan yaqin qorin ochligidan asablar buzilib, birodarlarni til bilan so'yib tashlasak bo'lmaydi-da. Ro'zada odamni ruhiyati yaxshilanishlik kerak. Shuni odat qilishga o'rganish kerak, ha? Zikrda bo'ling. Ha, ruhiyatingizni tarbiyalaydi-da bu ro'za asli. Hozir qaysi oyda turibmiz? Rajab oyida. Bugun seshanba kuni bo'lsa, ana shu dushanba, seshanba, chorshanba ayamul bayd deydi, oq kunlar, ya'ni oydin kechalarga to'g'ri keladi. Mana shu kunlarda tutayotgan birodarlar bo'lsa, nima qilish kerak? Ruhini ham shakllantirish kerak. Taqvo qanday hosil bo'ladi, bilasizmi? O'rnida amal qilishlik bilan bo'ladi. Misol, jahlingiz chiqib turibdi-da Shun tishingiz bilan taqvo hosil bo'ladi. Birta kishiga gapirishga haqqingiz bor. Tishingiz bilan taqvo hosil bo'ladi. Tushunyapsizlar? Misol, aqlda ham, nimada ham ustunsiz undan, yoshda ham, boshqada ham. O'zingiz tishingiz bilan taqvo hosil bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam siyratlari mana shunday bo'lganki, ko'p ma'lumot qilmaganlar. Umumiy xutba qilardilar, ko'p ma'lumot qilmasdilar. Anas ibn Malik aytadi, Nabiy sollallohu alayhi vasallamga 10 yil xizmat qildim, biror marta tanbih dakki qilib, qattiq dakki bermadilar. Uf kelimesini eşitmedim zaten dedi. Bor bir marta işe buyuradılar anaske. Kelavermiydi. Borsa anas oyna oturgan bo'ladi, yosh bola bo'ladi. Kim de kulaçadan tortib, senga falan işe buyurmagan mıdım dediler. Keyin hozir Rasululloh deb ketdi. Demek roza tutilishligi qachon odamda mashaqqat bo'lmagan holatida, yaxshi holatida bo'lishi kerak. Albatta sabr qiladi lekin, sabr qilishga harakat qiladi. Endi ana shu kunda bu g'azotni nomi nima edi? Tabuk g'azoti yana qanaqa g'azot deylardi? Qiyinchilik. Yashul Usro derdi. Bu g'azot demak qiyinchilik g'azoti bo'lganligi uchun
Muslimda keladiki Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qilinadi. Umar ibn Xattobga so'ralindiki, bizga qiyin g'azovat haqida gapirib bering, ya'ni Tabuk g'azovat haqida dedi. Umar radhiyallohu anhu aytadiki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan biz issiq qattiq bo'lgan paytda, ulovlar kam bo'lgan paytda, bir qahrchilik paytida g'azovatga chiqdik va qattiq chanqadik va bo'yinlarimiz uzilib ketay dedi deydi. Ya'ni bu chanqoqdan odam kuchsizlanib shunday holat bo'ladi. Va hatto bir kişi tüyasını soyup durup aşkazandaki suyunu içerdi. Abu Bakr radıyallahu anh aytadı ki, ya Resulullah, Allah subhanahu wa ta'ala sizi yaxşı dua kılışlıkı örgütken, şu bir dua kısayız yaxşı bulardı. Dedi, Nabi sallallahu aleyhi ve sellem aytadı ki, etuhibbu dalik, şunu yıkılayım mı, şunu yıkılışımı yaxşı görürsen mi? Dedi Abu Bakr'a. Ha ya Resulullah dedi ki, Nabi sallallahu aleyhi ve sellem kollarını kurtarıp dua kıldılar. Dualar hali kollar düşmesinden durup, bitti bulut gelip, sahiban bulut gelip, yağmur yağışlığına başladı. Hatta bir sel halatı yokuşup gitti dedi. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem yani dualardı. Yani bir de Bakır adayan kuhunu gapiga itibar bersek, Allah sizi yaxşı dua kılışı körgetken. Yaptı yani adetlengen. Daim yaxşılığını soruşu gerek adam muzika. Ve bana şu gazotta ha, açlık buladı. Ken sahabalar gelip Nabi sallallahu aleyhi ve sellem'den ulovlarının suyuşluğunu soruşadı. Açlık bu ketkenlikden. Bana şu orunda Umar adayan kuhunu zakavatı iş beradi. Nabi sallallamdan kelib so'ralgan paytda Nabi sallam nima dedilar? Mayli dedilar. Keyin Umar radhiyallohu anhu bu xabar yetib kelganda zaki bo'lgan u kishi kelib turib, "Ya Rasululloh, hozir bularni so'yadigan bo'lsak, bizga ulov qolmaydi. Bundan tashqari o'zi ulov kam, o'zang ham qila olmaymiz. Yaxshisi ayting, hamma o'zidagi bor narsasini yig'ib kelsin, siz shunga keyin baraka tilab duo qilasiz, hammaga yetadi" dedi. Keyin Nabi sallam aytadilarki, "Bo'lmasa hamma o'zida borini olib kelsin, tashlasin o'rtaga" dedi. Keyin hamma olib kelishlikni boshladi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam unga barakatlab duo qildilar. Va duodan keyin hamma olishlikni boshladi. Kimdir endi bug'doy bilan, kimdir makka jo'xori nimalar bilan kelgan, hatto ba'zilar siniq xubizlar bilan kelgan, ya'ni nonni bo'laklari bilan kelgan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam duo qildilar. Hamma oldi, hatto oxiri ortib ham qoldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Ashhadu an la ilaha illalloh va anni rasululloh." Qarang, burda shahodat kalimasini aytayapti va Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'zini rasul ekanligiga guvohligini berib ketyaptiki, ya'ni baraka mo'jiza bo'ldi. Va aytadiki, "La yalqallohu bihima 'abdun g'ayru shakkin fayuhjabu 'anil janna." Agar banda mana shu ikkita kalima bilan Allohga shaksiz yo'liqsa, jannatga kiradi. Agar unday bo'lmasa, jannatdan hijoblanadi. Bu qaysi joyga dalil bo'la oladi? Kim mana shu shahodatim bilan shaksiz Allohga yo'liqsa, jannatga kiradi. Nimaga dalil bo'ladi mana shu? Kim ayta oladi? Aqidada o'tganmiz uni. La ilaha illalloh, ashhadu, ya'ni ikkita shahodat bilan. Qaysi? Yaqinga dalil bu. La ilaha sharti nima edi? Yaqin. Yaqinni ziddi nima? Shak bo'ladi. Shaksiz yo'liqsa jannatga kiradi. Ana shu la ilaha shartiga dalil bo'ladi. Endi bu hadisdan demak olinadigan foydalar Nabiy sollallohu alayhi vasallamning husni xulq egasi ekanliklari. Ya'ni iltimosni ijobat qiladilar. Qilaylik desa mayli. Bunday qilaylik desa mayli. Va Umar ibn Xattobni darajalari, ya'ni aqllari, zakovatlari. Va uchinchi foydamiz imom mashvarat qilishlikka chaqirmasdan turib o'zi odam mashvarat qilishligi borib turib. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam, "Ke Umar nima desan" demadi-ku. Borib turib Umar radhiyallohu anhu aytdi. Ya'ni bu narsani maslahat solishlik joiz ekanligi. Va bundan tashqari boshqa sahobalarga ham qiyinchilik kelgan. Sahobalar aytishadiki, Imom Ahmadning musnadlarida keladi, Ibn Hibbonda ham keladi. Fudola ibn Ubayd al-Ansoriydan rivoyat qilinadiki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan Tabukda g'azovat qildik va ulovlarimiz qiynalib ketdi. Aytishdiki, "Ya Rasululloh, ulovlar qiynalib ketdi" dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam bir vodiyda o'tib ketayotgan. "Hamma mana shu yerdan o'tsin" dedilar. O'tayotgan paytda, ya'ni aytdilarki, "Bismillah deb o'tinglar" dedilar. O'tayotgan paytda Nabiy sollallohu alayhi vasallam har o'tgan ulovni orqasiga deb puflardilar. Ulov o'tardi, orqasidan deb puflardilar. Ya'ni puflardilar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam keyin duo qildilarki, "Allohum mahmil alayha fi sabilik." Allohum buni o'zing yo'lingda ko'targin. Ya'ni bu ulovlarni yengil qilgin. "Innaka tahmilu ala al-qawi wad-da'if." Albatta sen kuchlini ham, kuchsizini ham ko'tarasan. Bu narsani jangda ko'rasiz. Bir zaif bola bo'ladi, bir da'vat eshitgandan keyin yo bir Allohni oxiratini jannatda eslab, shahodatda eslagandan keyin bitta pokasini ko'tarib ketaveradi. Mana shu demadik. Mana shu paytda ko'rganman-da o'zim. Ya'ni pokasini o'qlarini 700 ming to'q bo'ladimi? Ko'tarib loylada
ancha masofa yurib oladi-da, endi u odam pel yursa charchaydi bu loydada. Yani o'sha paytida Alloh ko'taradi-da uni, tasavvur qilyapsizmi shu narsani? Ya'ni aytdi, Alloh sen qovini ham, kuchlini ham, zaifini ham ko'tarasan va quruqni ham, ho'lni ham ko'tarasan. Dengizda va quruqlikda deb aytdilar. Endi bu yerda bitta qiziq joyi borki, sahobalar u payt dengizni ko'rmagan bo'lgan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam nima deyapti? Sen quruqlikda va dengizda, ya'ni namlikda deyapti-da, quruq va ho'lni ko'tarasan degan duosi. Keyin ana shundan keyin sahobalar aytadiki, Fudol aytibdiki, ulovlarimiz shunaqa ketdiki undan keyin Madinagacha qiynalib ketdik, ya'ni shunaqa tez yugurardi to'xtatishga, qiynalib ketdik deydi. Va u Nabiy sollallohu alayhi vasallam duolari kuchsiz va kuchsizni tushunasiz, lekin ho'l va quruqni ko'tarasan degan ma'nosida sahobalar Shomga g'azovat qilishgan paytda keyin dengizda shu nimani ko'radi-ku endi, kemani ko'radi-ku, shu paytda Nabiy sollallohu alayhi vasallam duosini tushundim degan. Ya'ni quruqlikda va ho'lda narsalarni ko'tarishligini. Tushunyapsizlar? Endi bunga qo'shimcha biz nima deymiz hozir? Havoda ham ko'tarasan deymiz. O paytda havoda uchadigan narsa bo'lmagan, lekin hozir kunda samolyot, vertolyotlar bor. O'shani kim ko'tarib turadi? Alloh ko'tarib turadi. Subhanalloh. Agar qula desa qulaydi shu narsa. Endi shu orada Nabiy sollallohu alayhi vasallamning tuyalari yo'qolib qoladi yo'lda. Va sahobalardan tuyasi yo'qolib qolganligini aytib topinglar deydi. Ana shu o'rinda munofiqlarni ya'ni kim ekanligi ma'lum bo'ladi. Ular kulish boshlaydi. Sizlar buni nabiy deysizlar, bitta tuyasini yo'qolib qolsa topa olmaydi deydi. Shu o'rinda Alloh subhanahu va taolo Nabiy sollallohu alayhi vasallamga xabar beradiki, tuyasi qayerda ekanligini. Va Umar aytadiki, o'sha paytda ya'ni munofiqlar Nabiy sollallohu alayhi vasallam ustidan kulgan paytda Nabiy sollallohu alayhi vasallam tuyani qayerda, qaysi vodiyda ekanligini o'rinda xabarini beradi. Alloh subhanahu taolo ya'ni payg'ambarni nima qilmagan, sharmanda qilib qo'ymagan. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytgan joyga borishib turib, xuddi o'sha holatda tuyani topishadi. Endi o'sha yerda bir sahobiy bor ediki, Umaro ibn Hazm, uni tuyasida bir munofiq bor edi. Ulusayd degan munofiq bor edi. Ya'ni Umaro mindirib olgan edi-da. Keyin u narsani o'sha munofiq aytgandi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam tuyalar topilgandan keyin kelib turib, "Sen bir Alloh yuborgan balo ekansan, men tuyamdan tushib shuruvaradi." O'sha voqea sodir bo'lgandan keyin. Bundan tashqari Nabiy sollallohu alayhi vasallam ana shu o'rinda pok so'yilgan hayvonlarni terisi ishlatilishlik joiz ekanligi haqida ham aytib o'tgan. Onalarimiz aytadiki, "Ya Rasululloh, u maytaku desa, dibag qilinganmi? Dibag nima bilasizlar? Oshlanganmi?" dedi. "Ha" desa, "Bu musa pok" dedi. Terla qaysi qaysilar pok bo'ladi, bilasizlar? Oshlangani va o'limtik bo'lsa oshlansa pokka aylanadi. Yana qaysisi pok bo'ladi? Bismillah bilan so'yilganlar. Uni oshlanmasa ham pok bo'ladi. Misol qo'y so'ydingiz, bismillah bilan pok bo'ladi. O'limtik topib oldingiz, uni nima qilish kerak? Oshlash kerak. Shu bilan terisi pok bo'ladi, lekin go'shi halol bo'lmaydi. Endi ana shu g'azotda yo'lda sodir bo'lgan yana bir voqealardan Abdurahmon ibn Auf radhiyallohu anhu Nabiy sallallohu alayhi vasallam yo'qliklarida namozga imomlikka o'tishliklari shu Tabuk g'azotida bo'lgan. Nabiy sallallohu alayhi vasallam qazo hojatini chiqarishlik uchun ketgan paytda Imom Muslim sahlarida keladi. Abdurahmon ibn Aufni sahobalar Bomdodga jamoatga o'tkazishadi. Demak, bundan agar namoz vaqti chiqib ketishlik xafa bo'ladigan bo'lsa, fazilatli kishi bir ish bilan ketgan bo'lsa, undan quyida bo'lgan kishilarni imomlikka o'tkazishlik joizlik deb chiqadi. Keyin sahobalar Abdurahmon ibn Afni imomlikka o'tkazib qo'yishadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam kelsa, Abdurahmon imomlikda bo'ladi. Va Nabiy sollallohu davom etaveradilar. Ikkinchi rakat ketib keladilar. Keyin salom berishgandan keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam turadi, sahobalar tasbih ko'paytirib yuborishadi, qo'rqib ketishadi. Endi Nabiy sollallohu alayhi vasallam bo'la turib, biz oldinga o'tib ketamiz deb, hamma subhanalloh, subhanalloh deb aytishadi. Qo'rqqanda ular endi Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan oldin qadam bosib olganligi. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam salom berib bo'lgandan keyin aytadilarki, "Ahsantum, aw asabtum." To'g'ri qilibsizlar, yaxshi qilibsizlar, ya'ni to'g'ri topibsizlar deb aytadilar. Endi shu yerda Nabiy sollallohu alayhi vasallamning bitta buyruqlari bordiki, Tabukka yetib borishdan oldin u yerda bitta ko'l bo'ladi. Suv juda oz bo'ladi-da. Nabiy sollallohu alayhi vasallam buyruq beradilarki, kim agar bizdan oldin Tabukka yetib borsa, suvdan ichmay tursin. Buyruq bu, ha? Shunda bitta qoida bor. Nabiy sollallohu alayhi vasallamning qoidalari: agar sizlarga bir narsani buyursam, qodir bo'lganingizni olib kelinglar, lekin qaytarsam qaytinglar. Shu shariy qoida. Agar sizlarga amir yoki usuladagi boshchi bo'lgan odam bir narsaga buyruq bersa, qodir bo'lgancha harakat qilasizlar. Lekin qaytarsa qaytish kerak. Unda nima bo'lmaydi, variant bo'lmaydi. Lekin buyruqda mumkin bir odam toqat yetmasdan aytadiki, masalan, falonchi kishiga falon narsani qiling desek, harakat qilib ko'radi, bo'lmasa qilolmayapman deb kelsa, mayli, u eplolmayapti deymiz. Lekin qaytariqda nima qilish kerak? Qaytish kerak.
Unda bahona variant ketmaydi. Bir narsadan qaytarildim qaytish kerak. Bu mana shu shariy qoida. Endi Nabiy sollallohu alayhi vasallam buyruq berdilar, endi bunda variant yo'qda. Qilib qo'ydim degan narsa bo'lmaydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdiki, "Tabuki ertaga yetib boramiz, ertalabda kim bizdan ertalab yetib boradigan bo'lsa, suvdan ichmaysiz tursin" dedi. Buning sababi nima edi? Nabiy sollallohu alayhi vasallam u yerga yetib borsa, suflaydi yoki boshqa qo'lini qo'yadi, baraka bo'ladi, keyin hammaga yetadi. Agar undan oldin ichib qo'yilsa, barakasi ketadi. Shu yerda ikkita munofiq yoki ba'zi rivoyatlarda bas 17ta deb aytadi, shular borib turib ichib qo'yadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam keyin ularga la'nat aytgan. Va ana shu Tabuk g'azotida yo'lda uxlab qolishadi sahobalar. Uxlab qolishlik bir marta bo'lmagan ekan, ha? E'tibor beringlar. Bomdodga uxlab qolishadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ana shu dahas degan, ya'ni bir yumshoq yerga, bir yerga yetib borishgan paytda Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Kim bu kecha bizni qo'rqlab chiqadi?" Va Bilal aytadiki, "Men ya Rasululloh" dedi. "Sen uxlab qolasan" dedilar Bilalga. U oldin boshqa yerda ham bo'lgan buni qissa. Keyin aytadiki, "Ya Rasululloh, qarab turaman" dedi. Va hatto uxlab quyosh chiqquncha qop ketishadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam birinchi turadi insonlarning ichida. Keyin sahobalar nima qilishlikka hayron bo'lib turishadi. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam sunnatni o'qiydi, xuddi bomdod o'qib bergandek o'qib beradi. Sahobalar keyin pichirlashishadiki, "Buni kafforati bormikin, kafforati bormikin?" Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Buni kafforati yo'q. Lekin kim gunohkor? Uxlab qolgan odam gunohkor emas. Zoya qilgan odam gunohkor." Shu ba'zi bir birodarlarda xato bo'ladiki, bomdod uxlab qoladi, turgandan keyin cho'zadi. Misol ba'zilarda ko'rgan, misol peshingacha boradi. Peshimdan keyin o'qiydi. Yo'q, bu oz gunoh bo'ldi. O'tkizvordim-ku baribir deb cho'zadi ham. Yo'q. Bomdod uxlab qoldim, turgan payt xuddi bomdod vaqti kirgandek o'sha o'z o'rnida o'qish kerak. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ana shu narsani aytadilar. Endi shu yerda Abu Qatoda radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadiki, biz Nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan kechasi Tabukka qarab yo'lda ketardik. Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zlarining rohilalari ustida uyqulari kelib-kelib ketardi, yiqilib tushay deb. Abu Qatoda aytadiki, "Borib turib Nabiy sallallohu alayhi vasallam yonlariga turib oldim. Moyroq bo'lsamdek to'g'rilab qo'yardim. Meni sezmasdilar. Ya'ni uyqulari kelib ketardi. Mana shunday kechasi bilan Nabiy sallallohu alayhi vasallam uyqusirab ketdilar. Keyin bir yerga yetgan paytda o'zlariga keldilarda qarab turib Abu Qatodaga aytdilarki, "Matakana va masiraka minni? Men bilan qachondan bir bunday ketyapsan?" dedilar. Abu Qatoda aytdiki, "Ya Rasululloh, o'sha kechda yo'lda chiqqanimizdan beri" dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Hafizakallohu bima hafizta bihi nabiyya." Nabiyini saqlagani kabi Alloh taolam seni saqlasin deb aytdilar. Va ana shu yo'lda davomida keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam uxlab qolgan. Shu namoz uxlab qolinishlik qissasi mana shunday bo'lgan. Abu Qatoda aytadiki, "Biz keyinchalik yo'lda ketishligimizda chanqog'imiz qattiq bo'lib ketdi. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallamga sahobalar aytishdiki, "Ya Rasululloh, bo'ldi, endi halok bo'lamiz" deyishdi. Ya'ni yo'lda bir necha marta ochlik, chanqoqlik bo'lganda, keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "La hulka alaykum, halok bo'lmaysizlar bugun" dedi. Va aytadiki, Abu Qatodaga aytdilar, "Abu Qatoda, algi dishing qana" dedilar. Abu Qatodaga yo'lda tahorat qilishga suv berganda, "Qana o'sha idishing" dedi. Abu Qatoda idish oldi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam sahobalarga quyardi, ichardi-da. Hamma ichardi. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam suv berayotganlarni berib eshitib turib, hamma oldilarga to'planib ketdi. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Birodarlaringizga rifq qilinglar, yumshoqlik qilinglar, hammangizga yetadi. Hammangizga yetadi" dedi va bizdan to'liq ichmagan biror bir kishi qolmadi deb aytadi. Ya'ni hamma chanqog'i bosildi dedi. Endi musulmonlarni Tabukka yetib borishligi. Aytdikki, Tabukka kim yetib boradigan bo'lsa, u yerdagi nimadan ichmay tursin degandik. U yerga ikkita munofiq ertaroq yetib boradida, keyin suvdan ichib qo'yadi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam ularni la'natlaydi. Aytadilarki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam Mo'z radhiyallohuga, "Mo'z" dedilar. "Hali uzoq vaqt o'tadigan bo'lsa" dedilar. U yerda hozir yetib borishganda mana shu Tabuk mintaqasi bo'lsa, mana shu yerda kichkina oz bir suv bor. Keyin Mo'zga aytadilarki, "Mo'z" dedi, "Hali umring uzoq bo'ladigan bo'lsa, bu yerlarni bog'roq bo'lib ketganini ko'rasan" deb nubuvat bashoratini beradilar. Haqiqatda Mozrodan ham aytadiki, ana shu yer haqiqatda bog'rog'iga to'ldi deb aytadi. Endi Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'sha yerga borgandan keyin xutba qiladilar. Auf ibn Malikdan rivoyat qilinadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan Tabukka yetib bordik va u yerda Nabiy sollallohu alayhi vasallamga bir chodir qurib berildi. Va hamma yetib kelgandan keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam xutba qildilar. Imom Ahmadning musnatlarida keltiriladi va Tahoviyning Sharhul Mushkilil Asar kitoblarida keltirilgan Ibn Abbos radhiyallohu anhu'dan Nabiy sollallohu alayhi vasallam bizga Tabuk kunida xutba qildi. Va aytdilarki, "Ma fi an-nasi mislu rajulin akhidhin bi aynani farasihi yujahidu fi sabilillah wa yajtanibu shurura an-nas wa mislu rajulin badin
fi ganamihi yaqri dayfahu ve yuaddi haqqahu. İnsanların içinde bir kişinin misliçelik insan yok. Yani yaxşı insan. Qanday insan otini yuganidan ushlab Alloh taoloni yo'lida jihad qilishi uchun o'sha otini kutgan odam va insonlarni yomonliklardan yiroqda yashagan odam. Bu birinchi odam. İkinci odam cho'lga chiqib, qo'ylarini boqib va mehmonlarini haqqini ado qiladigan odam. İkkita odam. Lekin jihad qilinadigan paytda chiqish kerak. Bu boshqa paytda ana shu odam yaxshi deb aytiladi. Va Imom Ahmadning musnadlarida va Ibn Abi Shaybani musannaflarida ham keltiriladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ala ukhbirukum bi khayrin nas va sharrin nas." Sizlarga insonlarning eng yaxshisi va eng yomonining xabarini beraymi dedilar. "Inna min khayrin nas rajulan amila fi sabilillah ala zahri farasihi." İnsanların içinde en yaxşısı atını üstüde Allah Teala'nın yolunda cihat kıyan adam. Av ala zahri ba'irihi, ya ki tüyensini üstüde. Av ala kademihi hatta ye'tihul maut. Ya ki iki ayağını üstüde turup, yani iki ayağı da turup Allah Teala'nın yolunda cihat kıyan adam. Hatta ölüm iki günüge kadar. O insanların en yaxşısı. Ve insanların en yamanı, raculun facir ve inne min şerrin nas raculen faciran ceri'en facir. Tili cüretli bugün. Allah Ta'ala'nın kitabını okuydu da, lakin adam bu miydi? Bu insanların en yamanı. Allah'ın kitabını okuydu. Misal davet eşitti. Daha hazır günümüzde misal davet eşitti. Lakin doğrulanmıydı. Bunlar sonra hiç nasıl fayda vermiydi. Bana şu insanların en yamanları edip ayet yaptı. Ve sahabelerin hakikati karısıyız. Kupları amalge cüde şaşırıyan. Ve başka sabit bo'lmagan xutba var, zayıf hadislerde keladi, lekin bunda ham xutbada Nabi sallam chiroyli gaplarni aytgan. Ayyuhan nas amma ba'd fa inna asdaqal hadisi kitabullah. Ey insonlar, so'zdan eng to'g'risi Allohning kitobidir. Va eng mustahkam arqon taqvo kalimasidir. Ya'ni la ilaha illalloh. Va millatlarning eng yaxshisi Ibrohim alayhisalom millatidir. Va sunnatlarning eng yaxshisi Muhammad alayhisalom sunnatidir. Va hadislarning eng yaxshisi Allohning zikridir. So'zlarning eng sharaflisi. Ve kıssaların en yakşısı Kur'an kıssalardır. Ve işlerinin en yakşısı azimat kılınganıdır. Neme bilesele mi bunu azimat kılıngan işini? Ha. Neme ki bilesele mi? İkkilenip kılayımı kımayımı. Kılayımı kımaymandan kura bitti azimat yakşı. Karakter mi? Ha. Bunu hayırda kurasılı. Uhud'da. Nabi Sosyal'ın mağlup bulunuşu gibi bilgen. Lekin azimat kılındı mı çıkıp gitken? Aytudum ki bunu akımasını yapıp kupaytırılmayın. Bo'ldi, mag'lub bo'lindi, bo'lindi. Chiqildimi, chiqildi, qilindi. Lekin eng yaxshi ish shu. Ishlar eng yaxshisi azimat qaror qilib turib, azm qaror qilib qilingani. Tushunyapsizmi? Odamlar eng yaxshisi ham shu. Tavakkulni qiladi. O'ylaydi, bitta qiladi, tavakkulni qiladi. Alloh yutqizmaysiz. Har qanday ishda. Hojihot maydonida, ho uylanish nikoh borasidami? Misol, ho bir narsani sotib olishlikdami? Bir azm qaror qildingizmi, qiling, qo'rqmang. Bitta narsani cho'rt kesib qiling. Endi shundan keyin ham yomon chiqsa, bu hech narsa qilmaydi, endi nima bo'ladi? Misolda biror narsa bo'ldim. Diningizdan ajraldingizmi? Musulmonmisiz? Misolda jihoddamisiz? Qolgan ishlarni bo'sh berish kerak. Tushunyapsizmi? Azmi qaror qilib qilinishi kerak ishlarni. Va ishlarni eng yomoni yangi o'ylab chiqarilgan ishlardir va yo'llarning eng yaxshisi payg'ambarlarning yo'lidir. Va eng sharafli o'lim shahodatdir. Va ko'rlarni ko'ri hidoyatdan keyin zalolatga ketgan odam. Jihodga kelib turib zalolatga ketgan odam yoki jihoddan qaytib ketgan odam. Ko'rlarni ko'ru, eng ko'ri odam. Nimaga? U ko'rib turib qaytib ketyapti. Misolda tushunmasa tushunasiz. Va ishlarning eng yaxshisi foydalisidir. Va yo'llarning eng yaxshisi ergashilganidir. Imom Malikning oldiga keldida, "Ey imom," dedi, "hozir men siz bilan bahs qilaman. Yutsam menga ergashasizmi?" dedi. "Bu qanday yo'l bo'ldi?" dedi Imom Malik. "Sen yutsang, sen ergashasan. Men yutib qo'ysam, men ergashasang. Din bunaqa emas, din ergashishlik," dedi. Nimaga ergashishlik? Kitob va sunnatga. Va salaflardan bittasi kelib aytadi ki, "Ey falonchi shayx, siz bilan tortishmoqchiman," dedi. Shayxning javobi nima bo'lgan deb o'ylaysizlar? "Ket tortishamiz," deganmi? Nima degan? "Men o'zim yo'lim o'rgan bo'lganman. Sen o'zingni yo'lingni bilmasang, boshib o'rganib kelaver." Tushundingizmi? "Men yo'lim top bo'lganman. Sen top bo'lmagan bo'lsang, o'rganaver." Tushunyapsizmi? Yo'l aniq. Nima qilamiz tortish? Va ko'rlikning eng yomoni, hozir ko'rlarni eng yomoni dedik. Hidoyatdan keyin zalolatga. Ko'rlikning eng yomoni qalb ko'rligi. Ko'rlikning eng yomoni qalb ko'rligi. Bu zaif hadisda kelgan, lekin ko'p nimalarga muvofiq keladi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam Tabukda 20 kun turganlar. Bilib olinglar, Nabiy sollallohu alayhi vasallam Tabukda 20 kun turgan. Demak, hozir qaysi oyda chiqdi Nabiy sollallohu alayhi vasallam? Rajab oyida chiqqandilar.
Ramazonda kirib keladilar. Yo'l masofa uzoqligi uchun Madinaga Ramazonda kirib kelganlar. Qaytib kelganlar. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam Tabukda dushmanga uchramaganlar. Atrofligi lekin Sham atrofiga nimadan jo'natgan? Sariyalarni jo'natgan. Lekin dushman bilan jang bo'lmagan. Ana shu kechada Nabiy sollallohu alayhi vasallamni sahobalar qattiq qo'rqlab chiqishgan. Jang maydonlarida Nabiy sollallohu alayhi vasallamni qattiq qo'rqlashardi. Juda ham qattiq qo'rqlab chiqishgan. Va ana shu kechada shamol bo'lgan, Sahhaynda keladiki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, bu kecha qattiq shamol bo'ladi, hech kim turmasin, yotsin. Va tuyasini boylab qo'ysin. Nabiy sollallohu alayhi vasallam qilish kerak-da. Keyin kechada bir kishi turadi. Shamol uni toy tog'lariga uchirib olib ketadi. Subhanalloh. Bitta aytganini qilmadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam oyatda aytiladiki, "Va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan banka." Bank degani tang hayot degan. Zikrdan yuz o'girsangiz, sizga nima hayot bo'ladi? Tang hayot bo'ladi. Vallohi bu islom saodat dinida bu. Bu dunyoda oxirat saodat yashaydi inson. Tushunsa shu narsani, saodat yashaysiz. Qani aytganini qilmaganida Nabiy sollallohu alayhi vasallamni shamol uchirib olib ketdi. Subhanalloh. Bu sahihda kelgan. Va ba'zi rivoyatlarda ikki kishi turgan deydi. Ish bilan turgani o'zun joyiga qaytib qolgan, sababsiz turgan uchib ketgan. Tushunyapsizmi? Ya'ni bundan ba'zi odam zarurat paytida toqat ko'tarmaydigan ba'zi ishlar bo'ladi. Unda inson ma'zur, uzrlik. Lekin chegaradan chiqqan o'zi bilan Alloh o'rtasida bo'ladi, lekin u o'zida bilan. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam shu yerda rivoyat qilgan bir hadislari borki, Auf ibn Malikdan rivoyat qilinadi. U kishi aytadilarki, qiyomat alomatlardan 6 ta narsani sanagan. Ana shu Tabuk g'azotda bo'lgan. Aytadilarki, "Udud sittan bayna yadaysa." Qiyomatdan oldingi 6 ta narsani eslab qo'ying. 6 ta alomatni eslab qo'ying. Bula nima? Eng yuragini siqadigani bu, mana shu Nabiy sollallohu alayhi vasallam vafotlari. Birinchisi mauti o'limim dedilar. Ikkinchisi Baytul Maqdisni fath qilinishligi. Birinchisi Nabiy sollallohu alayhi vasallam vafotlari, ikkinchisi Baytul Maqdisni fath qilinishligi. Keyingisi xuddi qo'ylarni o'ldiradigan kasallik kabi kasallik, bu vabo. Insonlarni ya'ni minglab o'ldirib yuboradigan kasallik, bu vabo. Qiyomatdan oldin vabo ko'payadi. Vabo ko'payadi. Hozirgi kunimizdagi nima? Virus deb aytadi, nimasini? Har xil turlar chiqib ketdi-ku. Lekin asli tarixga qarasangiz, oldingi vabolar koronavirusdan qattiq bo'lgan. Ibn Kasir rahmatullohi bidoya va nihoyada keltiradi. Shu darajada o'ldiki odamlar. Jumada 7 kishi turardi deydi. Savol qiling, jumada 7 kishi turardi deydi. Odamlarni endi kum bo'lmagan. Va o'sha paytda vabo tarqalgan paytda hamma masjidga yotib olgan, uyiga emas. Aksi bo'lgan. Yechim shu yerda. Hammamiz oramizni 10 metrdan olib namoz o'qimaymiz. Hamma masjidga yotib olgan. Aytadiki, xuddi e'tikofda yotgandek yotilgan. Masjidda Alloh keyin vaboni ko'targan. Qani inson aqli masofani och. Shariat boshqa narsa. Ana yani shu qo'ylarning kasalligi bor, burnidan suv keladi, topib o'ladi. Tez ketadi. Shunga o'xshash vabo kelishligini aytadi. 4-inchisimi? Molni keng yoyilishi. Bu ana shu Usmon roziyallohu anhu xalifalik davrlarida bo'lgan. Mollar juda keng yoyilib ketgan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam hatto yu'tar rajul 100 dinar fayazallu sahitan. Subhanalloh. Mana insonga qancha ne'mat ko'paygan sari noshukurlashib ketaveradi. Nima deyapti Nabiy sollallohu alayhi vasallam? Hatto o'sha paytda mol kengayib turib, bir odamga 100 dinor beriladi, rozi bo'lmay turadi. Norozi holatda turadi. Qiyinchilik bo'lsa rozi bo'lib ketaveradi inson. So'ngra biror bir arabni uyi qolmasdan kiradigan fitna. 5-inchisi. Biror bir kishini uyi qolmaydi, illa o'shanga kirib boradigan fitna. Har bir odamning uyiga kirib boradigan fitna desanglar ham bo'laveradi. Buni vallohu alam ulamolar har xil tafsir qilgan. Usmon roziyallohu anhu o'limi ham deyishadi. Undan keyin fitna davom etgan. Umar roziyallohu anhu shahid bo'lganlardan keyin fitna ochilib tugamagan. Alloh alam hozirgi kunimizda ta'bir joiz bo'lsa telefon desak ham bo'laveradi. Har bir uyga kirib bormagan, xonadon qolmagan. Telefon desak ham bo'laveradi. Va 6-inchisi Bani Asfar bilan bo'ladigan sulh. Bani Asfar kim bu? Rum. Bu sulh
qiyomatdan oldingi bo'ladi, shu Shomdagi bo'ladigan janglarning oxiri, ana shunday bo'ladi. Bani Asfar bilan sulh tuzilib turib, bitta dushmanga qarshi urushiladi. Ya'ni Yevropa taraflari bilan, Yevropa bilan sulh qilinib, bir dushmanga qarshi urushiladi. Va bunga mazurga bilan Turkiyaning qismlari ham kirib ketadi. Sulh qilib urushiladi, lekin ular xiyonat qiladi, Bani Asfar, Rum xiyonat qiladi. Keyin musulmonlarga qarshi 8 ta bayroq ostida jeyish keladi. Musulmonlarga qarshi 8 ta bayroq ostida, har bir bayroqni ostida 12 ming odam bo'ladi. Bu o'sha qiyomatdan oldingi bo'ladigan janglar. Mana shu shom shunaqa, malhama joyi bu. Va bu shom muaskar. Esdan chiqmasin, shom muaskar joyi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam bashorat bergandik. Kitob shu yerga o'rnatilgan kelib turib tushlarida. Buni ulamolar aytadiki, shom kitob bilan isloh bo'ladi. Boshqa narsa bilan emas. Tushunyapsizlar? Qavm parastlik, millatchilik, guruhbozlik, falon narsalar bilan emas. Faqat kitob bilan. Bu nima degani? İlim degani. Salohiddin Ayyubiy Baytul Maqdisni fath qilishligidan oldin ustozlar u kishini Nuriddin Zanki deb aytadi. U kishi orasi harakat qilib bo'lmagan u kishining davrida ular shu Halablarda yashaganlar. Ko'radiki, ana shu paytda ko'p fahsh nimalari ochilib ketgan bo'ladi-da. Salohiddin Ayyubiyni birinchi qilgan ishi nima bo'lgan bilasizlarmi? Madrasalarni ko'paytirgan. Birinchi qilgan ishi madrasani ko'paytirgan. Keyin shundan odamlar yetishib chiqib, sekin-sekin fath bo'lib ketgan, hatto jangsiz fath bo'lib ketgan. Va Xattob Shishaniyni ham uslublaridan aytgandikki, sizlarda bo'lsa, nima qilar ekan? Birinchi borgan joyda madrasa ochadi. Bu ham shu Xattob Shishaniy o'zi aslida Sheyx Husomon madrasasidan chiqqan odamlar. O'sha Afg'onistondan kelganda, hatto ya'ni Shishaniy o'sha Sovet bilan urushgan, Tojikistonda jang qilgan, keyin oxir Chechenistonga kelib, Chechenistondagi qiladigan ishlari birinchi o'sha joydagi eng yaxshi askariy bilan maslahatlashar ekan, va ikkinchi qiladigan ishi nima? Madrasani ochib, da'vatchilarni ko'paytirar ekan. Xalqni ichiga da'vatchilarni kirgizib tashlaydi. Shuning uchun birodarlar, da'vatchi xalqni eng tushunadigan odam va eng murosalik odam bo'ladi. Murosasiz emas, da'vatchi xalqni eng yaxshi tushunadigan va murosalik odam bo'ladi. Albatta, murosa qilinadigan, qilinmaydigan o'rinlari bor. Lekin Nabiy sollallohu alayhi vasallam bitta murosa qilinishiga dalil keltiraman. Ka'bani qayta tiklamadi. Qavmni islomi yangi bo'lganligi uchun tegmay turdi. Oysha onamizga aytgan, agar qavmi yangi bo'lmaganda men buni pastda bilasizlar, Ka'bani ko'rinishi, ostida nimasi bor? Fundament deymiz. Shuni olib tashab turib, bu yoqdan kirib, bu yoqdan chiqadigan qilib qo'yardim dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Shuni keyin nima qilgan? Abdulloh ibn Zubayr. Abdulloh ibn Zubayr qiladi. Hech kim tushunmaydi uni. U o'sha tekislab qilgan. Keyin yana xalifa uni qaytadan ko'tarib qo'ygan. Ya'ni bu bidat qildi debdi, tushunishmasdan. Asl Abdulloh ibn Zubayr kim qarindoshi? Oysha onamiz. Oysha onamizdan rivoyat qilingan bu hadis. Oysha onamizdan eshitgan bo'ladi ular. Ya'ni mana shunaqa kelishuvchan bo'lgan. Endi ana shu yerda ya'ni ba'zi bir joriy, ya'ni o'sha fiqhda kelgan yangi ma'lumotlardan namozxonni oldiga sutra qo'yishlik. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan Tabukda namozxonni sutrasi haqida so'raladi. Imom Muslim sahihlarida keladi Oysha onamizdan. Aytadiki, Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan Tabuk g'azotida namozxonni oldiga qo'yilgan sutra haqida so'raldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Ka muakhirati rahl" dedilar. Egarni orqa qismi kabi bo'ladi dedilar. Uni, ya'ni egarni orqa qismida bunday yog'och yoki temirga o'xshash narsa bo'lgan, odam ushlab turadigan. U endi mana shu bir tirsak barobarida bo'lgan. Shuncha Alboniy rahimahulloh nimani sutrani mana shunday barobarda balandlikda bo'lish kerak deb aytadi. Shu yerdan o'yin. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam xabarni bergan. Va mana shu g'azotda pishloqni hukmi so'raladi Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan. Jibna deydi-yu bu yerdagilar. Pishloq. Shuni hukmi so'raladi. Imom Ahmadni musnadlarida keladi, sahih sanadi bilan. Ibn Abbosdan Nabiy sollallohu alayhi vasallamga g'azotda pishloq olib kelindi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdiki, bu qayerda tayyorlangan dedilar. Ular aytdiki, Forsda tayyorlangan deyishdi. Fors bilasizlar, majuslar bo'lgan payt. Keyin ular aytishdiki, yo Rasululloh, bu maytaga o'xshayapti, o'limtikka o'xshayapti pishloq dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam kesinglarda, bismillahda bu yo'ringlar dedilar. Shunda pishloqni hukmida ixtiloflar bor ulamolar o'rtasida. Ibn Taymiyya rahimahulloh har qanday pishloqni joiz deb aytadi deyishlik Yevropada bo'lsa ham. Chunki nimaga? Unga pishloqqa qo'shiladigan bitta narsa bor. U nimadan olinadi? Ichakining bir qismidan olinadi. Suyuqlikka o'xshash bo'ladi u, so'lakka o'xshash. Shu pishloqqa qo'shadi. Endi buni Imom Shofiy va Imom Moliklar o'limtik deb aytadi, bunda kesib olingan bo'ladi-da. O'limtik deb turib qo'shilgandan keyin joiz bo'lmaydi deydi. Lekin Ibn Taymiyya Imom Ahmad va Abu Hanifa rahimahullohlar joiz deb aytishgan. Ya'ni ixtilofli masala. Xulosa Nabiy sollallohu alayhi vasallam bismillah deb aytadi. Bu pishloqning hukmi. Va ana shu yerda
taun vabani qissasi bo'ladi. Tabuk g'azotida Nabi sallallohu alayhi vasallam o'zlarini ashablariga agar inson vaboga tushib qolsa nima qilishlik haqida xabarni beradi. Va aytadilarki, agar bir yerga vabo keladigan bo'lsa va sizlar o'sha yerda bo'ladigan bo'lsanglar chiqmanglar. Agar boshqa yerga boradigan bo'lsa u yerga bormanglar. Umar radhiyallohu anhuga shu hadis yetib bormagan bo'ladi. Ke Abdurrahman ibn Auf boshqa sahobalar orqali bilganlar. Va Nabi sallallohu alayhi vasallam shu yerda yana bir bashoratlarni beradilar. Aytadilarki, Imom Ahmad musnadlardagi ham bu hadis ham menga 5 ta narsa berildi. Mandan oldingilarga berilmagan. Biz buni aqida kitoblarida ham o'tgandik. Birinchisi, butun insonlarga jo'natildim, insu jinga. Avvalgi payg'ambarlar xalqini o'ziga, qavmini o'ziga jo'natilgan edi. Ikkinchisi, dushmanim bir oylik masofadan qo'rqadi. Bu ummatga ham berilgan. Keyingisi, menga g'animalar halol qilindi. Oldingilarga g'anima halol qilinmagan, juda katta sanashgan. Hatto kofirdan mol olsa nima qilishardi? Yoqib yuborishardi. Uchta bo'ldimi? Va menga yer masjid va pok qilib berildi. Ya'ni namoz o'qisa bo'ladi. Yani. Avvalgilar o'zlari nimalardan chiqisha olmagan, boshqa yerda o'qila olmagan. Lekin Nabiy sollallohu alayhi vasallamga yer pok va masjid qilib berildi. Qayerda borsalar, suv bo'lmasa nima qilib o'qiveramiz? Tayammum qilib o'sha yerni o'zida o'qiveramiz. Buni ne'matligini unutib qo'ygan odam. Suv bo'lmasa qarang, tayammum olib ana shu yerni o'zida o'qisangiz bo'ladi. Nechta bo'ldi? 4 ta bo'ldi. 5-inchisi aytadilarki, barcha payg'ambarlarga ijobat bo'ladigan duo berildi. Ular dunyoda ishlatib yorishdi, men buni oxiratga olib qo'ydim deb aytadilar. Mana shu 5 ta narsa. Endi shu yerda Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldlariga Tabukka yaqin bo'lgan ayla ahli kelib Nabiy sallallohu alayhi vasallamga har yilda 300 dinor jizya berishlik bilan birgalikda sulh qilib ketishadi. Sulhlarning turlari bor. Biz o'sha yerga bostirib kirib sulh bo'lishi mumkin, tashqarida turib sulh qilishimiz mumkin. Shunga qarab keyin kanisani qurish qurmaslik ixtilofli bo'ladi. Agar biz tashqarida turib sulh qilgan bo'lsak, u ichkaridagi narsalarga o'z javob beradi. Ichkarida bo'lsak, bu kanisalarni yangilashlik, qilishlik joiz bo'lmaydi. Qayta qurishlik, ta'mirlashlik. Ichkarida musulmonlar emas. Lekin tashqarida turib sulh qilgan bo'lsak, bizga o'sha tashqaridan turib sulh jizyani bersa, u ichida o'zini hukmini o'zi nima qilsa qilaveradi. Tushunyapsizlar? Farqi bo'ladi shu yerda. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam xat yozib berganlar. Ularni, ya'ni hammalari narsalari, ya'ni kemalari yo boshqa narsalari Alloh va Rasulining zimmasida va kim ularni, ya'ni Shom ahlidan kim ular o'tib qoladigan bo'lsa, dengizdan o'tadigan bo'lsa, ular omonlikda. Agar kim chegaradan chiqadigan bo'lsa, o'ldirilmasa-da mol tortib olinadi. Ularning ichidagi o'z narsalarini yozib berganlar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Mol tortib olinadi deb ularga omonlik xatini yozib berganlar. Va bundan tashqari Jarba va Azruh yahudlar ham kelib Nabiy sollallohu alayhi vasallamga sulh qilib ketishadi. Ularga ham har bir kishiga bir dinordan har bir kishiga bir dinordan qilib jizya qilib yiliga. Mana shunday qilib bo'r bergan Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Va shu yerda Malik ibn Ahmar al-Ufi radhiyallohu anhu islomi sodir bo'lgan. U kishi kelib turib Nabiy sollallohu alayhi vasallamga islomga kirib da'vat qilishligi uchun bir maktub yozib berishlikka iltimos qiladilar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam oldiga kelib bittada shariat o'rganib ketavergan odamlar. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam bismillahirrohmanirrohim deb xat yozib beradilar. Hada kitabun min Muhammadin Rasulillah ila Ibn Ahmar va men ittabahu min al-muslimin. Mana bu Ibn Ahmarga va unga bilan ergashgan musulmonlarga omonatdir, omonlikdir. Agar namozni qoyim qilib, zakotni berib, mushriklarga xilof qilib, g'animani 5 tan birini baytul molga qaytarsa, ular nimada? Omonlikda deb xat yozib berganlar. Va shu yerda Nabiy sollallohu alayhi vasallam tahoratni fazilat haqidagi hadisni zikr qilganlar. Va sahobalar aytishardiki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam quyosh tikkaga chiqishidan ozgina oldinroq paytida turdilarda, tahorat olib turib, chiroyli tahorat olib, 2 rakat namoz o'qidilar. Va aytdilarki, kim agar mana shu namozni o'qiydigan bo'lsa, xuddi onadan yangi tug'ilgandek gunohlar yuviladi dedi. Buni sahobalar ajablanib aytib yurishardi. Uqba ibn Amir ajablanib aytardi. Keyin Umar radhiyallohu anhu aytadiki, sen bundan ajablanyapsan, men bundan ham ajabliroqini keltiraman dedi. Ya'ni sen ajablanyapsanki, odam turib tahorat olib, 2 rakat namoz o'qisa gunohlari kechirilar ekan. Bu shariat, qarang, rahmati bu shariat. Bundan ham ajabligini keltiraman. Nima desa, kim tahorat olib, tahoratini komil olib olgandan keyin osmonga qarab. Shuning uchun sharti nima? Osmonga qarashlik kerak tahorat olgandan keyin. Ashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lah va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluhu desa tahorat olgandan keyin shu sunnat doim qilishlik kerak. Ba'zi bir Hanbali mazhabida qo'lini bunday qilib aytadi deb aytadi. Bu ya'ni Allohni nima qilishlik uchun
yakkalashlik uchun. Nabiy sollallohu alayhi vasallam duolari kayfiyatdan kayfiyatiga qarab farq qilgan. Misol, Allohni yakkalab duo qilyapgan bo'lsa, bunday qilib duo qilgan. Agar bir narsani so'rayotgan bo'lsa, bunday qilgan. Allohim yomg'ir bergin desam, bunday qilmagan. Shundaylar farqi bor. Allohim yomg'ir bergin deb bunday qilgan. Farqi bor. Mana bu ko'rsatkich barmog'ini ko'tarib, ashhadu an la ilaha illalloh, ya'ni Allohni yakkalayapti-ku. Shunday deb duo qiladigan bo'lsa, jannatning unga 8 ta eshigi ochiladi-da, u xohlaganingdan kir deyiladi. Bu qachon? Oxiratda. Tushunyapsizlar? Bu degani kim mana shu narsani muhofaza qilib yursa, oxir shu narsaga muvaffaq bo'ladi. Tushunyapsizlar? Ya'ni shariatda kelgan, aqida kitobida ham o'tgandiki, kim falon narsani qilsa unga jannat, kim falon narsani qilsa unga jannat. Ma'nosi nima shu hadislarni? Namoz o'qimasa ham, shu amalda davomiy bo'lsa, jannat bunga? Ya'ni buni sababi kim falon narsani qilsa jannat, buni qilsa jannat degani, jannatga kirishligi eng katta sabablarni ushlagan bo'ladi. Albatta islom bilan birgalikda eng katta sabablarni ushlagan bo'ladi. Ya'ni umid qilinadigan amal bo'lib qoladi unga. Bular radhiyallohu umid qiladigan amal qaysi edi? Tahorat olgandan keyin rakat namoz o'qish. Xolid ibn Validni umid qiladigan amali ana shu ertalabda qam uxlab yotganda jangga kirib ketishligini umid qilgan amalim deb o'ylardi. Deb shu hadisni keyin Umar radhiyallohu aytgan edi. Endi ana shu yerda Nabiy sollallohu alayhi vasallam Xolid ibn Validni Ukaydor degan odamga, ya'ni Dumani kattasiga jang qilishlikka jo'natadi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam uni 24 ta otliq bilan jo'natadi. Qarang, jangga chiqib, jang ichida sariyani ham jo'natavergan Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Sen uni ana shu yerda nimada Dumatul Jandalda bitta odam bor, Nasroniy, uni sen inshaalloh buqani ovlayotgan paytda topasan" dedilar. Qissa qanday bo'lgan? Keyin Xolid radhiyallohu chiqadi. Chiqqan paytda u o'zining ayoli bilan yotadi, qasr bo'ladi, endi. Keyin qasrni kelib bir yovvoyi buqa shohlaydi eshigini. Endi shovqin bo'lib ketadi. Aytadiki, "Hozir men buni otaman" deb, keyin u tushadi. Qadardi endi bu. Tushgan paytda Xolid radhiyallohu o'zlari nimalar bilan jesh bilan kelyapgan bo'ladi. Va uni asirga oladi, uni akasini qatl qiladi, qolganlar qasrga qochib kirib ketadi. Keyin u Nabiy sollallohu alayhi vasallam kelgunlarga uni o'ldirmasdan ushlab turadi. Xolid radhiyallohu. Keyin kelgan paytda u Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan sulhni so'raydi, sulh taklif qiladi. Qanaqa sulh? 2000 ta tuya, 800 ta joriya, 400 ta savut va 400 ta nayza ni ustiga sulh qilishligini so'raydi. Men shu narsadan beraman deydi. Yaxshi-ku endi bu narsani. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam sulhga rozi bo'ladi. Va narsalarni olib sahobalarni nimalarga bo'lib beradi. Va har bir sahobaga o'sha paytda 5 tadan tuya tushgan. Ya'ni o'sha paytda jang qilganlar edi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam jizyaga iqror bo'lib, ular dinga kirmaydi. Jizyasiga iqror bo'lib, mana shunday qolgan. Va u Ukaydor Nabiy sollallohu alayhi vasallamga bir hajarni sovg'a qiladi va tilla ip bilan yugurtirilgan bir kiyim sovg'a qiladi. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam buni Umarga bergan sotib olishlik uchun. "Ya Rasululloh, o'zingiz kiymaysiz, menga berasizmi?" dedi. Tillani endi kiyish mumkin emas erkak kishi. Sotib olishga bergan. Va sahobalar endi u Ukaydor hadya qilgan narsani kiyimi ko'rganda ajablanishgandi, ushlab ko'rsa, menga ham bo'lganda endi. Mayilligini ko'rib sahobalar ajablanishgan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Atajabuna min lini hadihi?" Buni mayilligidan ajablanasizlarmi? "Vallohi Sa'd ibn Muozni jannatdagi dastro'moli bundan ham yumshoq bo'ladi" dedilar. Shu hadis aytganlar. Xo'p. Endi Nabiy sollallohu alayhi vasallam ana shu yerda endi Hiraql bilan urushgani ketyapti-ku. Hiraqlga xat yozadilar. Hiraqlga 3 ta ixtiyor qo'yadilar. Yo jizya to'laydi, yo islomga kiradi, yoki jang bo'ladi. Shu ixtiyor bilan Nabiy sollallohu alayhi vasallam xat yozib turib jo'natadilar. Keyin bir katta yoshlik qaro odam bo'ladi, Hiraqlni xatini olib kelgan. Shu odamni tilidan rivoyat qilinadi. So'rashadiki, undan katta shayx bo'ladi, Tanuhi deydi uni. Tanuhi haqida Nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan Hiraql o'rtasidagi xatlar haqida bizga xabar bermaysanmi dedi. U xabarni berib aytadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Tabukka yetib keldi va bizga Dihyatul Kalbini jo'natdi. Kelgan paytda u Nabiy sollallohu alayhi vasallamni maktublari bilan keldi. Keyin Hiraql o'zini poplar deydi, pop bilasizlar, nasroniylar nimalarini va katta kuchli odamlarini jamladi, bir joyga jamladi. Eshikni yopdi. U avval ham shunaqa qilgandi bu, esingizda bo'lsa. U endi boyligi saqlanib qolishi uchun bularni islomidan umiddada bu. Kirmasa u shunday ketmoqchi. Avval ham shunday qilgandi. Ya'ni uni qalbida islomga nisbatan ishonch bor, lekin nima to'sib turibdi? Dunyo to'sib turibdi. Keyin odamlarni jamlaganda
aytadı ki holat ko'ryapsizlar. Men sizlarga avval ham aytgandim. U bizni 3 ta narsaga chaqiribdi. Yo jizya to'laymiz, yo islomga kiramiz, yoki jang qilamiz. Allohga qasamki, uni mulki hozir men oyog'im turgan joygacha keladi, deyapti. Ular endi ahli kitob bo'lgani uchun bilgan. Nima deysizlar, shu odamga ergashaylikmi dedi. Desa, yana ularning jahllari chiqib, qayoqdagi bizga arab, bizni qo'limizda ishlab turganga ergashamizmi biz? Deb turib, hammalarining jahllari chiqadi. Aytadiki, men sizlarni faqat diningizdagi sabotingizni ko'rmoqchi bo'ldim, bo'ldi, tushundim, deb aytadi. Keyin u o'zini nimasidan, qavmidan mana bu tanuhiy arabchani biladi-da u. O'sha arabchani biladigan bir elchisini chaqirib, maktub yozibdi, uni qo'liga beradi. Aytadiki, Muhammaddan 3 ta narsani xislatni saqlab qoldi. Yanada ta'kidlamoqchi-da, ishonch hosil qilmoqchi. 3 ta narsani kuzatgin dedi. Birinchisi, menga oldin yozgan xatini esladimi, eslamaydimi, shunga e'tibor ber. Hey, hali ham esida bo'lsa, ya'ni umid qilyapti-da u. Esidami, eslamasmi, shunga e'tibor bergin. Va bundan tashqari, meni xatim bergan paytingda tunni yodiga oladimi, olmaydimi, shunga e'tibor bergin. Layl, ya'ni tunni yodiga oladimi, olmaydimi, e'tibor bergin. Uchun saytadiki, uni orqasida nubuvatni belgisi bor deb eshitganman, shunga e'tibor bergin dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam nubuvat alomatlari qanday bo'lgan, bilasizmi? Orqa taraflarda bo'lgan, kayfiyatini bilasizmi qanday bo'lganligini? Uni misoli xuddi hijom oladiku odam. Shunday katta bo'lgan, hijom olganda shishib qoladiku. Shuning singari bo'rtib qolgan, ozgina teri bo'lgan, ozgina dag'allik bo'lgan. Shu nubuvat alomati bo'lgan Nabiy sollallohu alayhi vasallamda. Ya'ni nubuvatni belgisi. Shu narsani qaragin. Sen ya'ni orqasida sen shubhalantiradigan bir narsa bor, ko'rgin o'shani dedi. Nubuvat alomati demaydi, shubhalantiradigan bir narsa bor, ko'rgin. Boshqacha narsa bor uning orqasida dedi. Xullas qaram tanuhi chiqadi, kitob bilan chiqib Tabukka yetib keladi. Yetib kelgan paytda Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'zlarini sahobalari bilan mana bunday oyoqlarimday boylab olgan holatda o'tirardilar. Buni kimda ko'rgansizlar? Hech ko'rganmisizlar? Shu yamanliklarda ko'rasizlar. Ya'ni bunday bunday o'tiradi, ekani shu narsani boylab oladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam shunday sahobalar bilan ana shunday qilib o'tirgan edi. Bu ya'ni o'tirishga ham mahkamroq. Bunday boylab oladi o'zi, mana shunday boylab oladi. O'tirishga ham mahkamroq, qulayroq. Ana shunday holatda ko'rdim dedi. O'kshan shu suv ustida o'tirardi. Qani payg'ambar deb so'radim dedi. Ya'ni sizlar boshlig'ingizni qani dedim. Ana bu yerda o'tiribdi dedi. Va borib hatto uni oldiga o'tirdim va kitobni berdim. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zini mana shu oldiga xuddi mana shuni o'tirganda oldiga xatni qo'ydilar. Aytdilarki, kimlardansan deb so'radilar. Tanuh ayt, men tanuhlardan bittasidanman dedi. Tanuh degan o'sha ya'ni nimasini qavm bor. Mana bu sahobalar aytdilarki, sizlarda o'sha qavm tarafingizda Ibrohim alayhisalom millatidan biror kishi bormi, biror kishi qolganmi deb aytadi. Aytadiki, men qavmimni rasuliman, elchisiman, dinimdan qaytmayman. Hali bisham sharsi demadi. O'sha tarafdan biror kishi bormi desa, men qavmimni dinidaman, men qaytmayman, to qavmim qaytmaguncha dedi. Nabiy ham kuldilar keyin. Aytadiki, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Alloh yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Oyat o'qidilar. Sen o'zingni yaxshi ko'rganlaringni hidoyat qila olmaysan. Shunday emasmi? Qarindosh urug'laringiz boshqasini hidoyat qila olmaysan. Lekin Alloh xohlaganlarni hidoyat qiladi. U hidoyatga yuruvchilar kimligini yaxshi biladi. Degan oyatni o'qidilar. Aytadiki, ey tanuh dedilar. Men Kisroga xat yozdim, yirtib tashadi. Alloh o'zini ham mulkini ham yirtib tashadi. Va Najoshiyga yozdim. U ham xatni yirtdi, Alloh ham uni mulkini yirtdi. Bu boshqa Najoshiy, Asxam emas dedilar. Va seni sohibingga xat yozdim, u o'zini ushlab turibdi hali. Mulki ham shuning uchun turib turibdi hozir o'zida. Ya'ni hatto hech narsa qilmadi, endi ushlab turibdi dedi. Ana bu Tanuhi aytdiki, Herakl aytgan birinchisi dedi. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam eslash kerak edi? Xatni eslash kerak edi. Bu ahli kitoblar biladi-da payg'ambarlar nimalarini, eski narsalarni eslaydi, da'vat qiladi-ku, usullarini biladi, ilmli bo'lganda ular. Birinchisi dedi. Keyin unda qilichimni oldimda, qilichimni jildi bordi dedi, shunga yozib qo'ydim dedi. Birinchisi dedi. Keyin aytdimki, bu sizlarga yozib o'qib beradigan kim payg'ambarga bir narsani dedi. Keyin Muaviya deyishdi. Muaviya ya'ni payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga o'qib beradi bu xatni deyishdi. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam chaqirdi, xatni berildi va xatni o'qishni yilib boshladi. Xatda shunday yozilgan edi. Tad'uni ilal jannati arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Fayna an-nar? Herakl aytadiki, sen meni kengligi yer osmonchalik bo'lgan taqvodorlarga tayyorlab qo'yilgan jannatga chaqirasan. Jahannam qayerda dedi. Savolni berdi. Nabiy sollallohu javoblar qanday bo'lgan? Subhanalloh. Agar kunduzi kelsa, tun qayoqqa ketadi dedilar. Endi tun yo'q bo'lib qolmaydi-ku.
kunduzi kelsa tun qayoqqa ketadi dedilar. Kechani esladimi? U yana qilichini oldi da, ikkinchisini yozib qo'ydi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Sen rasulsan. Haqqing bor. Biz rasullarni, elchilarni o'ldirmaymiz." Ya'ni rasul degandan xiraqillikni aytibdi. "Sen elchisan, elchilarni biz tegmaymiz." Agar huzurimizda biror bir sovg'a bo'lganda, sovg'a salom bo'lganda berardik. O'zimiz ham musofir bo'lib kelib turibmiz. Ya'ni ulug'larimiz o'zi yetishmay turibdi. Biz bu yerdan ketadiganmiz dedilar, ya'ni bunga ruxsat berdilar. Va Qotada aytadiki, insonlardan bir toifasi keyin bir chiroyli kiyim olib kelib qoldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam shu gapni turgan paytda sahobalar Nabiy sollallohu alayhi vasallamni hijolat qilib qo'ymagan. "Ey, bo'lganda berardim" dedi sahobalar eshitgan. Hali gaplar tugamasdan bir sahobiy chiroyli kiyim olib keladi. Keyin u so'raydiki, "Qayerdan keldi? Kim jo'natdi buni?" deb so'raydan bu elchi so'rasa, "Usmon" deyshadi. Usmon radhiyallohu anhu, ya'ni shunaqa sahiy bo'lgan. Bir ism qo'yayotgan odam qo'ygandan keyin shu ismga yarashli bo'lishlikka harakat qilishi kerak. Ya'ni sahiy bo'lishi kerak. So'ngra Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'zlarini sahobalarga aytdiki, "Kim bu odamni kuzatib qo'yadi?" dedilar. Keyin ansorlardan bir yigit turib, "Man ya Rasululloh" dedi, "kuzatib qo'y" dedilar. Keyin ketgan paytdan keyin hech qancha uzoqlashmasdan Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdiki, "Tal yaq tanuq" dedilar. "Kel bu yoqqa tanuq" dedilar. Ya'ni boshqa yo'lni ko'rsatib qo'ymoqchi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Ana shu paytda kelgan paytda Nabiy sollallohu alayhi vasallam ustidagi nimasini yechgan edi. Ana shu tanuqlik. Endi bu yoqdan ketish kerak, ketadigan paytda orqadan o'g'irib, o'sha nimaga qaraydi ekan. Belgiga qaraydi, u aytadi, "Katta xuddan shu olov qo'yilgan, yani hijoma qilingandagi shishib qolgandek bir terini, jildni ko'rdim" deb aytadi va uchinchisini nima guvoh bo'lgan. Shunday qilib. Mana shu asnoda Tabuk g'azotida Abdulloh ibn Zul Bijadayn degan sahobiy vafot qiladilar. Bu qissani Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu rivoyat qilib aytadilarki, "Kechasi turdim. Turgan paytda Nabiy sollallohu alayhi vasallam yo'q edilar. Va uzoqda bir olovchani ko'rdim. Bordim. Borsam Nabiy sollallohu alayhi vasallam kim bor deb o'ylaysizlar? Umar azzamonmi? Abu Bakr, Umar. Bir mana shunday bo'lgan. 3 kishi doim birga bo'lgan. Qayerda bo'lsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, Abu Bakr, Umar. Mana shuni zikr qilingan ko'pincha. Borsam Nabiy sollallohu alayhi vasallam, Abu Bakr, Umar turgan ekan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam past edilar, lahat edilar. Abu Bakr va Umar yuqorida edi. Ya'ni nimani jasadni uzatayotgan edi. Va aytdilarki, "Menga yaqinlashtiringlar birodaringlar" dedilar. Yaqinlashgan paytda "Allohumma inni qad amsaytu radiyan anhu." Ya Rabbim, men bundan rozi bo'lgan holatimda tun bottirgan edim. Sen ham bundan nima rozi bo'lgin deb aytadilar. Va Abdulloh ibn Mas'ud aytadiki, "Qani edi shuni o'rnida men bo'lib qolsam. Yetadi-da endi. Payg'ambar rozi bo'ldi degani bo'ldi" degan. "Qani edi shuni o'rnida men bo'lib qolsam" dedi. Endi Abdullohni nima uchun Zul Bijadayn deyilgan? Zul Bijadayn degani o'zi ikkita libos sohibi degan. U kishi islomga kirgandan keyin qavmini qattiq qiynagan. Ko'p tortishuvlar bo'lgan. Na otasi, na onasi qavmini qattiq qiynagan. Va hatto uni bitta libosda qo'yib yuborishadi. Asli mol-mulklari bo'lgan, lekin bitta libosda qo'yib yuborishadi. U qavmidan qochib Nabiy sollallohu alayhi vasallamga kelar ekan, yo'lda kiyimini yirtib turib, bir qismini pastiga, bir qismini tepasiga boylab keladi. Sahobalar holat mana shunday bo'lgan. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam oldilariga kelgan paytda, "Kimsan?" dedilar. Aytdiki, "Men Abdul Uzzoman" dedi. Ya'ni Abdulloh deyishlik joiz emas bo'lasizlar. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Balki san Abdulloh Zul Bijadaynsan" dedilar. Ana shu paytda Nabiy sollallohu alayhi vasallam qo'ygan nomni. Keyin "Menga yaqinroq kel" dedilar. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam unga ziyofat berdilar. Va u kishini bir sifatlari bor edi, ovozi baland edi juda. Keyin endi ovoz baland odam Qur'onni o'rganib olsa tugadingiz deganida. Keyin u Qur'onni o'rganib, radhiyallohu Qur'onni ko'p o'qirdi. Va masjidda turib baland ovozda Qur'on o'qirdi. Kim shikoyat qilgan? Umar shikoyat qilgan. Umar radhiyallohu anhu aytadiki, "Ya Rasululloh" dedi, "buni ovozini eshitmayapsizmi, arobiyni, cho'ldan kelganini? Ovozini Qur'on bilan shunaqa ham baland qiladi odam" degan. Insonlarni qiroatdan man qilib qo'yapti. Tasavvur qiling, kirib baland ovozda o'qiyapti. Hech kim o'qimaydi-ku. Odamlar qiroatdan ham man qilib qo'yapti" dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Ey Umar" dedi, "qo'y yuboring, o'z holiga qo'y." Odamlarning holatiga qarab muomala qilishlik bor narsa. Masalan, ba'zi birodarlar o'z holiga qo'yish kerak. Hadi gazini qo'shavermaslik kerak. Masalan, ba'zi kishilar ba'zi narsani qila olmaydi. Misol. Sizlardek quvvati bo'lmasligi mumkin, sizlardek roza tuta olmasligi mumkin, misol. Yoki ba'zilarining hafizasi sizdek bo'lmaydi. Ba'zini fahmi sizdek bo'lmaydi. Roy qilish kerak, misol. Ba'zilar yosh bo'ladi, ko'p gapiradi. Ba'zi katta sabrlik bo'ladi. Hammamiz bir-birimizga roy qilishni o'rganish kerak. Kichkina kattani hurmat qilish kerak. Zaif odam kuchlini, kuchlik zaifni
Hammaning o'zining nimasi bor. Nabiy sollallohu alayhi vasallam deyapti, Umar qo'yib yubor. U Alloh va Rasul uchun hijrat qilib kelgan odam. Deyapti-da, ya'ni hamma bu yerda o'z shohvolda-ku. Ammo shuncha hamma bir-birini rioya qilishga harakat qilish kerak. Bu yuk bo'lmaslikka harakat qilish kerak bir-birimizga. Shunda yo'limiz uzoq yuradi. Misolda, shu Alloh va Ali roziyallohu anhu nasihatlari bor. Ko'p tanbih beraverishlik odamni bezitadi deydi. Shunga har meylik bir-biringizga hadib tanbih beravermanglar. Ba'zida sukut afzal. Jim tursangiz ishlar yaxshi ketadi. Sukut qiling. Misolda, hadi bir-birini ko'laversa, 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 gap ustidan gap chiqadi. Qiyilvoqol, qiyilvoqol, ko'payveradi, ko'payveradi. Shuning uchun er-xotin o'rtasidagi muammo shundan bo'ladi. Nimaga? Xotin kishi ko'laveradi-da. Xafa emasman siz, yo'q. Sen to'liq rozi bo'lganga o'xshamayapsan, yo'q, men xafa emasman siz, ataylab qilyapsan deydi. Chiqib yuborsangiz ketding deydi. Qaytib kelsangiz, ha, endi kerak bo'lib qoldim deydi. Misolmi? Ya'ni unday qilsiz, bunday unday qilsiz, bunday. Sukut qilsangiz o'zi yaxshi ketadi. Gapiradi, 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 gapiradi. Sukut qilasiz. Ishlar yaxshi ketadi. Ya'ni Brian'ning kesis kulib turgan bo'ladi-da endi. Davom etaveradi hayot shunday qilib. Shuning uchun ana shu ayol ana shunaqa qovurg'a. Men bilan bir xil bo'lsin desangiz, sizni yengib qo'yadi u. Ayol kishini bunday narsani men bilan tikka bo'lsin desangiz, sizni yengib qo'yadi. Yo boshqa to'g'rilayman desangiz, sindirib qo'yasiz. Yaxshi o'sh xolchi qo'yish kerak. Ma'lumki siz yaxshi qo'yaman buni. Ha? Nabiy sollallohu nima dedilar? Qo'y Umar o'qsin, o'qsin. Ha, ovozini baland qilib boshqa qiladimi? Alloh va Rasuliga hijrat qilib kelgan odam ozgina tek qo'yiladi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam Tabukka chiqqan paytda ana shu Abdulloh Zubayjadan aytadiki, "Ya Rasululloh, menga shahodatni so'rab duo qiling." Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Daraxt postlog'idan olib kel" dedilar. Kegen o Nabi Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in darah ab geldi. Ki Nabi Sallallahu onu bileklerine boylab verdi. Darah postağını. Ayet dedi ki, Allahümme inni uharrimu demahu alel kuffar. Umman tezgarı da o ki. Allahümme onu kanunu kafirlik haram kılışı gini sorayım ben dedi. Uşak adatını soru yaptı. Nabi Sallallahu umman yolukmasın da kendi yaptı bu. Yine Allah Ta'ala bildirgen bu kişiye. Bu kişinin nimeler, halatlarını. Ken Abdullah Zülbücadeyn ayet dedi ya Resulullah. Men bu narsani xohlamay gandim ku dedi. Duo ketib oldi endi. Nabiy sollam duosi ijobat. Nabiy sollam aytadiki, o'zingni bos. Sen Alloh uchun Allohning yo'lida g'ozi bo'lib chiqding. Ya'ni chiqding, g'ozi bo'lib chiqding. Agar sen istimadan o'lib qolsang ham, yoki otdan tushib bo'yning sinib o'lsa ham, senga zarar bermaydi. Al-muhim, mujohid bo'lib chiqding. Hamma shunday. Ya'ni al-muhim siz yo'lga chiqdingizmi? Misol, ilm talabiga chiqdingiz. Siz yoki mujohid bo'lib chiqdingiz. Siz ana shu harom ishlardan chetlanib, ha? O'zingizga berilgan vazifani, yuklatilgan vazifani yashab tursangiz, Alloh subhanahu taolo zoya qilmaydi hech qachon. Zoya qilmaydi. Ko'ryapsizlar, misol, jihod oson ibodat emas. Bu kunda, 2 kunda, 3 kunda bilinmaydi. Yillar o'tganda bilinib boradi jihod qanaqa ibodatligi. Yillar o'tadi-ku. Sabr va matonat bilan har xil holatlar bo'ladi, kunlar o'tadi. Bir kun xursand bo'lasiz, bir kun mahzun bo'lasiz. Bir kun hammaga qarshi bo'lib qolasiz, bir kun hamma siz bilan birga bo'ladi. Misol, ya'ni vaqtlar o'tadi, o'tadi, o'tadi. Ana shunda jihodni nimaligini tushunib, yetib boradi odam. Kim Alloh subhanahu va taolo bular ichidan kadr kim bo'ladi? Shahid kim? Qaytib ketuvchi kim? Alloh saqlasin hammamizni. O'zi tanlab oladi. Tanlaydi. Mana shunday qilib jannatini nima qiladi? To'ldiradi Alloh. Tushunyapsizmi? Jannat ya'ni yer osmonchalik keng bo'lgan joy. Hamma sig'adi yerga. Ana shuni qilib, lekin tanlab-tanlab to'ldiradi Alloh subhanahu va taolo. Vaqt-vaqti bilan-da. Qo'y Nabiy sollallohu alayhi vasallam bashoratini berib qo'ygandi-da. Ana shu qanday bo'lsa ham shahidsan inshaalloh degan. Keyin u kishi Tabukka chiqqan paytda bir necha kun turadi o'sha yerda. Istima tutib qoladi u kishini. Ya'ni qattiq istima keladi. Va mana shundan vafot qilgan radhiyallohu. Zulbijadayn haqida ya'ni hadislar ko'p. Nabiy sollallohu alayhi vasallam uni ko'p duo qiluvchi deb maqtaganlar. Zikrni ko'p qiladigan, Qur'onni o'qiydigan deb. Ha, Alloh subhanahu va taolo u kishini mana zoya qilmaganini ko'rdik. İnşallah Alloh nasib qilsa, keyingi darsimizda Nabiy sollallohu alayhi vasallam Madinaga qaytishliklardan boshlaymiz. Bu yerdagi yana bir necha ibrat olinadigan qissa bor va keyingi darsimizning eng asosiy muhim nuqtasi Ka'b ibn Malikning qissalari bo'ladi. Buni ko'p bir necha marta o'tdik. Inshaalloh ba'zi bir eshitmagan birodarlarimiz ham qayta nima bo'ladi. Ha, Alloh subhanahu va taolo darslarimizni davom etsin. Barchamiz sobit qadam qilsin. Mana shu bir kofirga bitta qo'l bo'ladigan, mush bo'ladigan bir ummatni askarlardan qilsin. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astag'firuka va atubu ilayk.